Assalomu alaykum, Humoyun Ustoz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar, aziz yurtdoshlar? Xudo xohlasa, yana navbatdagi hozirgi kunda trendda bo'lib turgan zamonaviy variantdagi temir tokimizni Andijon viloyati Shahrixon tumanidagi bir fayzli xonadonga chiroyli qilib установка sini qilib berdik. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, bu o'rnatgan temir tokimiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz. Juda ham chiroyli holatda chiqdi. Xonadon egalari bizni kanalimizni muntazam ravishda kuzatib yurishib, bizga aloqaga chiqishib, заказ qilishganda, Xudo xohlasa, chiroyli qilib установка sini qilib berdik. Aziz yurtdoshlar, bo'zim so'kchagimiz 100% 1,7lik стена li profil temir mahsulotlarda tayyorlaganmiz. Uzum so'kchagimizni asosiy yuk ko'taradigan qismlari 4 ga 4lik profilga 4 ga 2lik profil qilib, oralarini 1,20 santimetrdanga qilib, qalin qilib, chiroyli qilib bitirganmiz. Xori qismlari, burchak gullari лазерный variantda bo'ldi. 1,8lisini lazerda o'ydirib, chiroyli qilib ishlab berilgan. Стойка lari 8 ga 8lik profildan foydalanganmiz. Uzum so'kchagimizni rangi мокрый asfalt цвет da bo'ldi. Aziz yurtdoshlar, har 50 santimetrga tepasiga 1,3lik стена li 3 ga 2lik profildan bayt qilib, kelajakda zarur bo'lganda ustini leksan yoki tunuka qoplab, xohlasa shunday навес qilib yuborishga mo'ljallab, chiroyli qilib bitkazdik, baquvvat qilib. Shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Uzum so'kchagimiz 17 metrga 580 размер da bo'ldi. 1 kvadrat metri 240 ming so'mdan. Доставка, установка lari, xizmatlari, materiali hamma yo'q ichida olib kelib o'rnashtirib berdik. Xudo xohlasa, xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Uzum so'kchagimizni общий summasi 22 million 500 ming so'mga kelib o'rnadi. Shunaqangi xonadoniga uzum so'kchak, temir навес qildirish niyatida yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, albatta kanalimizga obuna bo'lib, ma'lum bir muddat kuzatsalaring, har xil variantdagi temir toklarni, навес larni xonadonlarga o'rnatib, o'rnatgan навес, uzum toklarimiz bo'yicha chiroyli ma'lumotlarni berib, kanalimizga joylab boryapmiz. Albatta kanalimizga obuna bo'lib, ma'lum bir muddat kuzatsalaring, aziz yurtdoshlar, shunaqangi ishlar bo'yicha ozmi ko'pmi tushunchaga ega bo'lib, albatta заказ qilishlaring mumkin. Xudo xohlasa, bemalol O'zbekiston bo'ylab murojaat qilaverasizlar, xizmatlarimiz mavjud. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.